Bek yaxshi. Marhamat. Assalomu alaykum hammalaringa. İsmim Zafar, familiyam Toyirov. Rishton tumanidanman. 19 yoshman. Sardor Toyirovni qarindoshi bosmisiz? Ketdik. To'yingda xafsiman, xalqni chorlagan. Jazirama yozda qalbi qorlagan. To'yingda xafsiman. Xalqni chorlagan jazirama yozda qalbi qorlagan to'ying bo'lmasligin juda xohlagan men tomon qarab kel qatti nozikim so'ngi bor kulib qo'y ey gul yuzligim men tomon kulib qo'y ey gul yuzligim nega axtlashgandik birga bo'lmasak bo'lardik-ku biz ham yolg'on so'zlasak ey nega axtlashgandik birga bo'lmasak bo'lardik-ku biz ham yolg'on so'zlasak yuraklar ham qiynaladi o'ylasak men tomon qarab kel qatti nozikim so'ngi bor kulib qo'y ey gul yuzligim men tomon qarab kel qatti nozikim ey so'ngi bor kulib qo'y ey gul yuzligim canım sende ayıp yok, kısmatta günah. Mende ham ayıp yok, yaratken yuvah. Canım sende ayıp yok, kısmatta günah. Mende ham ayıp yok, yaratken yuvah. İki yakşı bir bulmaz, ne uçun eyvah men tamam qarab kel qatti nozikim so'ngi bor kulib qo'y ey gul yuzligim men tamam qarab kel qatti nozikim so'ngi bor kulib qo'y ey gul yuzligim xafsiman xalqni chorlagan Zafarbek rahmat. O'qiganmisiz? Yo'q, o'qimaganmisiz? Yo'q, yo'q. Necha yoshsiz? 19. Rahmat Zafarbek.